Nok. Nok yuzladim, men nok yuzlagan yotibdi. Sizni nokingiz past yo'q ekan. O'sha allaqachon qachon добить qiluvdingiz, nok qiluvdingiz? Jasur aka? Oling, oling, I got to'rtinchi ryukzakda supplies. Oling, ryukzakda. Shu добить qilgach, shu allaqachon ko'tarib tepaga chiqib bo'lgan ekanda ular. Оружейка ga. Ha. Бля. Hozir endi anavi o'ynayman. Joystick o'ynaymiz endi, joystick. Бля, o'tirgan joyim ham ko'tim ham terlab qolyapti bor-ku bu issiqda. Ha, biza Aytmang. yog'yapti lekin bor. Biza yomg'ir tinidi, havo normal hozir. Yomg'ir o'tdimi Jasur aka sizlar bilan? Ha, Biza yomg'ir stanok zo'r bo'lib yog'di. qoldi. To'xtadi O'tib ketdi yomg'ir. bizdan ham. Sizlarda yog'sa bizda ham yog'adi aka, o'tib ketadi shunaqa. Aka, biza Qashqadaryoni nima deydi, Qarshi nozidaman hozir uylarga yomg'ir tugul suv yo'q o'zi. Ichgan tugul. Shu Qashqadaryo Yaqin oralarda Uzun, shu Qashqadaryo 1-2 oy bo'lib. ichida, 1-2 oy ichida Qashqadaryoga bormoqchiman. Haligi PGU qurilyapti sizlarda. Nima qurilyapti? PGU. U nima edi u? Mana o'tyapti. Yonar o'qlar bilan. Mana Bitta, bitta. Voy, блядь, uchta o'qit. Uchta qit aka o'zi ham bor. Batni chiqarib. Rasvo. Qochirdim o'zi ham bor tepadagi. Ye, bu ham Men o'zbek ikkita ekan. yopib Rustam. oldim. O'zini eplay olmaydi u bola boshqa bor. Nok добить bo'lmadi lekin bitta odam qoldi menimcha. Tog'ni ustiga ehtiyot bo'ling, tog'ni ustiga bir qarangchi. Tog'ni ustida ikkita yopib yubordim hozir. Tog'ni ustida. Mana ikki Aha, yopilmadi. Korobka Ustidan turibdi. sakrab o'tib ketdingiz. Nokimni. O'q oling, o'q Nokimni oling. ustidan sakrab o'tib ketibsiz. Menda o'q kam ekanda. Ye, da, ko'tar ikki kishi, ikki kishi. Ya, onang. Bo'ldi, yopdim. Ye, блин. Marked an enemy's death crate. Marked an enemy's death crate. Shuncha otdim a. Ey, nokni ustidan shuncha sakrab o'tib ketdim desangiz, sakrab o'tib ketdingiz desam, bilasiz. Ko'tarayotgan ekan bular o'zinikini. Ikkalasini ham yopib yubordim bular, ko'tvachchalar. Men O'qi bittasini bormi otdim, ekan? ko'tlar ko'tarayotgan ekan bir-birini. O'qi bor, kelavering. Sumkangizga siqsa oling. Omadim. Omadim kelmayapti, bor, rozi otyapman. Ko'rmayapti hech kim. Men turib olsam bor, прицел im qimirlab ketyapti-da, bori. U nechiga qo'yib olgansan? Anonsini. Hozir nok. Siz ikkinchi ko'rma, uchinchi ko'rmadingizmi? Ikkinchi? Shu ustidan o'tib ketibsiz. Bir-birini ko'tarishayotgan ekan. Nok berib qo'ygani. Let's go. O, ovozni I need a qarang. Gap yo'q bor. Bale. Ochdingizmi? Молодец. Ochdim. Uncha loot chiqmadi, lekin bitta tilla chiqdi. Bitta. Ammo poyezdni o'zingiz oching. Poyezdni tangasini beraman o'zi. Bo'ldi, давай bitta ochib olamiz. Aka, voy, Yesicha oxirgi Bo'ldi, bitta ochdim, qolganini bitta ochib yuboravering, xo'pmi? Oxirida bitta qolsa, до конца qilib o'tirmang. Unda ham yaxshi narsa bari oxirigacha Bo'ldi. ochib bo'lmayapti-yu. Bo'lib qoldim, Bitta yurdik, Nima? xudo xohlasa. A, B deb bir balla chiqyapti aka. Mana bu tepadan yozib. Mana bir balla keladimi? Nima? Qancha keladi deganimi o'sha? Бля, сковородка m yo'q ekanmi? Кислородga olib qo'ying aka maslahatim. Ana shu ham o'qit qaytarar ancha. Qaytaradi. Aka o'q degdingizda, men qayerga o'q beraman. Aka. O. Endi ham 257 ta qoldi. Rosa SMS yozyapti-da. Быстрее. To'g'ri, o'lib qolgan qarang aka. Oxirigacha o'chib yubordingizmi? Bilet, yana bitta ursa anavi bo'lardi, zaltoy bo'lar, ikkita ko'tardik keyin. Keling, bu yoqdan kiraylik. Kompyuterga borib o'tirmaylik. Men liqqa to'lib qoldim lekin. Yo'q, nima oldingiz? Biz anavi chiqib borsangiz bo'lar ekan undan naryoqga. Chiqishiga ketavering. Kimga takomillashgan emkashga bor, berganmi kimga? Ha, улучшенный, ha? Ha, ikkinchi qo'liga. Boyagi yaxshilangandami nima, eng qizildan pastida, короче. Ha, takomillashgan, улучшенный. Maytdan odam ketsa. Заебал. Beraman aka. Sumka bor ikkita, kaska bor bitta. Ye, tushib ketdim. Men ham tushdim. Voy billa. Jonim qarang, yovib ketdi deyarli. Uncha ketmadi meniki lekin. Nima qildim? O'zim bor. Avval ketdi. Bir xillarda no'kam bo'lib qoladi-ya odamlar. Bu baland emasda uncha, pasti bu. Shuning uchun nok bo'lmaydi. Qayerda nok bo'ladi? Bir xillar nok bo'lib qoladi-da. Bilmayman qayerda, lekin bir ikki marta ko'rdim nok bo'lgan. Bemalol borsam boyagi joyga teshikni ichida ikki o'tirib tuyagi. Ana nok qildim dedim, ketaveradi. Hozir bossga keladi, bular hamma joy ochilgan. Oh, bular mana shu гроза. Bosinglar. Grazani olib beringlar. Men hammasiga bosdim. I got Kimga tushdi supplies. graza? Graza Menga tushmadi. Turnik pismo menga ham tushdi. tushmadi. Eshikni ochib beraman joy bo'lsa. Mollarga. Kim bo'lsa ham. Olgan Eshik saytma ochilgan. turnik pismo ochildi. Ochilgan ekan eshik. Let's go. Watch out. Hozir ochildimi? Bilmayman. Yo'q, qaramabman ham aka. Narigi taraf ekan-ku, men bu yoqqa yugurib kelyapman aka, pismo deb. Yomon qachon yugurib kelyapman. Stay alert. Men ham qarang jinni bilak. Yururganim qara yugurib. Qaramabman ham kartaga. Bilak, yo'q. Otma, bilma. Otaymi, otmaymi buni aka? Factorymi? Mana shunda bo'lsa kerak, a? Van Damga o'xshab oshib kiraman oynasidan aka, qarang. O'sha kun shunaqa qildi bizga. Ha. Yomon otdi sizda aka. Oynadan oshib kirib. Shunday otish etdingiz, oynadan sakrab kirdi onasi. Qayerga yo'q qoldi bular? Boyagi dada deyaptimi? Bo'ldi, ishga surdi o'sha. Glavkaga boraylikchi, glavkaga. Eshigidan chiqib ketganmiz. Mana odam. To'g'rida odam yuribdi. To'g'rida odam. Kishi. Joni yo'q, joni yo'q mana sakradi. Vashshe joni yo'q, bir bitta o'q. Bitta o'g'ri joni bor aka. Jon uryapti. Voy, qochadi, qochadi. Давай, давай, давай aka. Qancha joni bor? Aka? Jon yo'qmikan aka? Ha. Marked an enemy's death crate. Qanaqa bo'lib qoldi? Qotib qolibdi manda. O'zim sakrab bordim yoniga. O'zi ham jonini to'kib tashlabsiz. Voy, бля. Uni bitta bot urgandan ham o'ldirib qo'yar ekan. Qotib qoldi, lekin shunaqa zo'r urib berdim, o'qim ham tugab qoldi, qotib ham qoldi. Menda odam bor, odam bor. Odam bor? Sakrab chiqdim o'zi ham oldiga. Ha, shak bor menda. Ya shu to'g'rimi odam? Men bilmay qoldim. Mana shuni ichida edi. Loot ko'pligiga qo'rqyapsizmi kirishga? Ha, tepada ekan. Yo'q, menda. Ko'rolmay Menda. Qoldim. Ey, joni yo'q, joni yo'q buni. E, bir bo'ldi, o'zi o'tib ketdi. Ey, mana. Qaytib qiladi bu degan. I got supplies. Marked an enemy's death Jonim crate. to'kib qo'ydi-da meni. Bormi yana odam? Nima, qaysi biri bo'lsa bitta ekan. E, bemalol Mana qo'yib mana do'stlar ekan. endi. Men ko'zdan ochdim. Qaysi biri Men meniki? ko'zdan olib chiqdi kobra. Shundan otishaman ekanda endi. Zaybol bor mana shu itchalar bor-u. Radikda buni loot qilib bo'libdi-da, ha? Poddaringga. Kimdir уже qilib qochib ketgan ekanda. Men ketdim, bosdan chiqaman. Tank keladimi? Tankmi? Tank keladimi aka shunda? A, bir bala deb yozilib chiqdi boya. Bunaqa. Loot yo'q aka sumkada. Menda ham yo'q. Loot yo'q. Ha? Loot yo'q umuman. Mana bor faqat. Kerakli loot. Men olim kelingizlar, sizlarga men loot topib beraman. Qayerdasiz? Ha. Ki bosdi, Oh, anosidan ichkari kirib keling. E, ha, bo'z tomondamisiz? Ha, bosdi ichidan kirib keling. Men sizga Shturmmi? loot ko'rsataman. Shturm. Bosdi ichidan kirib kelgan bir. Ketdik bossga. Yomon bo'ldi lekin bor. E, успеть qiladi, mana shu Radikni loot qilib tashlashga, qanday успеть qiladi, ha? Hamma yoq ochiq. 5 minut, Buni. 5 minut ko'plik qiladi aka hamma joyiga. Bundan keyin birda сразу mana shu Radikka kelaylik. Men kirganimdan keyin ko'p loot olib chiqmayman har doimdek. 1 million 400 jam bo'lsa 2 millionga boradi. Nega unaqa ekan deyman, boya aytdim Break Wolfga. Almashtirayotgan narsamni qarang. Бля, 12 ming, 18 ming narsaga almashtiryapman. Qayerda fight bo'lgan? Qani kelingizlar. Metrodamisiz? Metrodamisiz? Ha, pastga tushing, tushing dedim-ku. Nima bo'ldi, buyoqqa loot yashirib ketganmi? I got supplies. Ha. Mayli. Watch out. Oh, nima ekan u? Ha. Mana yashib tochaman men. I got supplies. Ne? Bo'lavering o'zingiz, to'rtinchi bizga kerak emas u. Energetik kimda bor? Menga bir ikkitagina energetik beringizlar-da. Tashladimmi energetik? Aka olishim kerak. Legendarniy narsalar qoldirdim. Olaveringizlar, sizlarga loot mana. Loot yo'q deyatuvdilar. Kaska kimga kerak? Kerak emasmi olaman aka agar. May, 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 kaska, kaska may. Yo, yo, oy, oy, oy. Kim kaska olmayman? Yo'q, yo'q, kerak emas, kerak. Qo'ying, qo'ying. O'z bola aka. Men ketdim bu yoqqa qarab. Ikki bronya, bir kaska, bir AVMni oldim boya. 3-chi olib chiqqan, 4-chi olib chiqqan, shu bilan ketdim endi. Zolotay AVMdimi? Ha. Boya ham bitta AVM deb bo'ldingiz, zolotoy. Ikkita bugungi o'zida ikkita AVM zolotoy. 4 ta bo'ldi. Boya o'lib qolgan, o'lib qolganingizda mana bu chiqdi AVM. Ha, nar tomondami ekan? Yo'q. Ha, bu tarafda ekan. Tram zolotoy AVM tushdi boya, bilaku. Shu bir bundan keyingi o'yinda bir sразу radikka kelaylikchi. Bir ko'raylik biz ham. To'tyapsiz tepada. Aktivmi granat otdi, Jasur aka eshitdingizmi? Yo'q, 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 yo'q. Ko'rdingizmi? Kartada. Tepada tashladi. Kartaga qaramabman. Shu zvuk eshitmasam kartada ko'zim bo'ladi har doim. Ha, ha, ha. Shturmchilar yurgan bo'ladi-da. Nimadirlar tashlayapti hozir. Chaqiryapti. Jasur aka keling, Black Wolf keling deb. Ya tepada bor ekan, tepada bor, tepamizda. Glavkada odam bor ekan. Kelinglar, loot bilan kelinglar deb. O'lib tashlash turumlar ham to'rtlik bo'ldi xolos. Ha. Sal razrif o'qlar bo'lsa, sel MKshkasi bo'lsa ham onasini bo'ldi. Giroyga aylanib ketadi. Voy, bir Lord Diablo tashlayapti. Botda qop puli bo'ladi-ku, qopchalik puli botda. O'shandan 180 ta olibman-da bor. Qanday kirib qoldi bular? Men terib yurdim aka, o'shalarda. Hammasi yashil pashil farqi. Men kun deb ko'rib. Nima hammasi bo'ladi. Halim lekin olyapman u siyoh ranglarni, rosa pulli bo'ladi. Men umuman olmayman narsa. Biz ham shunaqa bo'lib qolamiz, yaqinda olmaydigan bo'lib. Bular yana chiqolmadim bori. Meni olib chiqib. Shunda qolib ketsa, bir ketsak ham bor. Shu yerda takomillashgan MKshka ham bormidi aka? Boya kaska bronya turgan joyda, sumka turgan joyda. Men oldim, tashib beraymi? Bormidi o'zi deyapman. Olib chiqmabdimi kimlar deyman. Bor edi, bor edi. Pezdes to'layapti bor-ku. Sotiladigan hammasi sotiladigan narsalar olib chiqibman o'zi ham. Bitta qizil. Qolgan hammasi siyoh rang. 4-5 ta qizil. Nima deyapti uni? Nega nima qilmayapti bunday постоянно? Bu hozir keldim Toshkentga aka bir hafta qoldim Toshkentga borib. Bir hafta nima uchun? O'qidim ingliz tilini. Bir hafta qoldim ingliz tilini. Ha, dushanba kuni Maza qildingmi? Ha, dushanba kuni yana ketaman pizzalar. Lord Diablo kimni durjasi Jasur aka? Osh. Kimni o'rtog'i? Lord Diablo Jasur aka?